Barchalarga assalomu alaykum. Bugun biz Zubarmax akkaunti va qanday qilib nomerini hozir men sizlarga ko'rsataman. ID'sini ham ko'rsataman. Birinchi navbatda bizlar Zubarmaxga kirib olamiz. Mana yozsangizlar chiqadi. Zubarmax. Mana 31,081 obunachisi bor. Kirganingizlardan keyin almas olish degan joy turibdi. Almas olish degan joy turibdi. To'g'rilar. Almas olish degan joy turibdi. O'sha ustiga bosasizlar. Bosganingizlardan keyin bu yerda almas sotib olishdek arzon ham mana bunaqangi narsalar deb yozsangizlar, shunaqangi deb Zubar aka yozadi. Endi mana nomeri, mana nomer shu. Uni rasmga olib ham tashlayman. Endi esa Zubar akani ID'sini hozir men sizlarga profilerdan ko'rsataman. Qaytadan yozib tashladim. Qarang. 1200 134 226. Don't blink. The show's about to begin. Don't blink. Mana ID. Ko'rsam. Mana shu ID'ga tashlaysizlar. Endi esa ikkinchi akkauntimni ko'rsataman. Mana ikkinchi akkauntimni. Endi bundan hamma do'stlar o'chirib chiqishim kerak. Hozir o'chirib chiqar. O'chirib chiqdi. Endi esa bular turaversin, chunki bu o'yinlarni o'lib versiyondagilarni o'chirib tashladim. Hamma yerda ID'si hozir men ko'rsataman ID'sini. Hamma birga tashlasin, chunki ko'mintda almas tarqatish boshlayman, donat qilish boshlayman profilerga. Buni ko'rsataman. Bir minut. Mana kata tezda tashlab qo'yinglar. Zubarmax aka bilan ham sistemlar bo'ladi. Iltimos obuna bosib qo'yinglar kanalga. Bizlar tezda YouTube'da bo'lishimiz kerak. Bu rasmni hamma qo'ysin, hamma Ronaldoga muhtoj bo'lish kerak. Messi ham ketdi o'zi. Hop, qani bo'lsin. Yaqinda jonlantirlar bo'ladi. Faqat boshqa akkauntda u akkauntni kommentariyada shu kanalga tashlab qo'ygan.